Bugungi ma'lumotlarimizda Islom ham реальный boqib tadbiq etib turgan ma'lumotlarni sizlarga berib turibdi. Xo'p, balang'a nechik qaranding qarasang dedi. Balang'a dedi. Qarasan ovqatini berasan, suvini berasan, yaxshi balang'a dedi. Ichimdan dumdirib bo'lmadi, ha, to'g'risi. Video ishlayincha shunday chiqdiqdan uyga borib целиком kiyimni almashtirib boshqa yerga ketdik. To'xanangizga kirgan vaqtda dedi, Jujjani girizmasdan oldingi 3 tane muhim narsani aytib bering. Kiyimlar ham masalan o'zini vaqtida masalan aytildi, aytilgan vaqtida keladi. Eng birinchi Mana shuni chiqarmang durustlar, navga chiqmaydi video. Ko'p потеря etib, o'lish soni ko'payib burdidan, shularni dezinfeksiya etib, dum qattiq dezinfeksiya etamiz. Qochishni dedi, tezroq chiqib ketishni o'ylasangiz dedi, ana dedi, agar 12 soat, 12 soat, 15 soat och qolib ketsa, tamom. Ko'p yoziladigan savollardan biri. Qaysi fermaga borsak, bizani Start Roast Finish yemini berib turibdi. Bundan boshqa yem berganmiz so'zi. Bo'ldi. To'xtatib, bakınman degan odam maslahat berasin, bermaysin boqishsin. Yuz yuza, yuz yuzadan boshla. Lekin ishonmaysiz. 50% dan balandini olmaganman, go'sht. Ha. 50% dan balandini olmaganman. Ey deydi, jujani arzonroq qo'yinglar deydi. 30-35 ming bo'lib bir jonli foyda qolib bergan vaqt bo'lgan. Yem qimmat deydi. Juja qimmat deydi. Boqishda deydi, foyda qolmaydi deydi. Bak Bak parandachilik markazini Qo'shko'pirdan kuzatadiganlar bormi? Bo'lsa esa bugun siz uchun zo'r video olish uchun именно Qo'shko'pirga kelyapmiz. Ya'ni bugun bir boquvchimiz Islomoni fermasına boryapmiz. Bizlar aslında masofani farqi yo'q. Qo'shko'pir bo'ladimi, Xonqa bo'ladimi, Xazaris bo'ladimi? Boquvchilarimiz chaqirsa boraveramiz. Bugun aniq bilaman videoni oxirigacha ko'rasiz, chunki siz uchun zo'r video olyapmiz. Yaxshi ma'lumotlar, o'zi foyda qoladimi, qolmaymi degan narsalarni bir egasidan sizlarga eshittiramiz. Keldik abi, keldik. Ya bak kendine. Geldimi? Geldi. Men urganda 20 minut ketganlar edi. Bak o'zingizdan tushasiz istamasında. Ağa o'zi og'am chiqib o'tdi-ku, avarak o'zi nima og'am? Gofrov edi. Vaqt kolozni nishatgan bir bola yuradi shu vaqt. Koloz bola yuradi kim deb. Kishilarning boni sonisi yerdan kuxnya. Kuxnya. Chadam ishlaydi. Shu oilaviy. Oilaviy o'zlaringiz biz. Ben yo'q, men emas, oila qurdim. Ha, karidonchilar. Yaxshi. Erkek adam ishlaydi-da. O oilasiz, oilasi aytadi, ne dedi? Oilasi bor. Bor keladi uni. Ha, bor keladi. Keyin yo'q, bor keladi emas. Buni shunday gaplashib qo'yadi, qalbi ishidan. Ha. Yo'q, Islomni. Dum hissa keldi. Yomon ishlagan. Ha. Avam. Biz ama o'chirsangiz 10 minutda olib olamiz qulaqalar. Assalomu alaykum. Bak Bak YouTube kanali obunachilari, bugun sizlarga navbatdagi videomizni olyapmiz. Videoni olish uchun o'zimizni bugun juvajja yuborilgan seximizga, ya'ni Islomam sexina kelganmiz. Islomam, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ha, ishlaringiz barakali bo'lsin, omadli bo'lsin. Rahmat. Fermangizga kirgizganingiz uchun обязательно rahmat. Xo'p, har safar videoda yozadilar. Nechun chiqarmang durustlar, navga chiqmaydi video, chunki biza hammani fermasina boraverishdan ham lozim deb bilmaymiz, chunki hamma fermerni boqib turgan boquvchini o'zine yarasha tartib qoidalari bor, o'zine yarasha belgilangan standartlari bor. Xo'p, bugungi videomizda qisqacha aytib o'taman. Bugun birinchi yuvarilayotgan kunidan boshlab nov atish kerak. Hozirgi boqish jarayonlari nechik bo'lib turibdi, nechik yemlar berilib turibdi, shu narsalarni ochib beramiz. Isloma, asa bir qisqacha qachondan ish boshlaganingiz shuni haqida bir qisqacha aytib bersangiz, keyin yana savollarni beramiz. O'z faoliyatimni men shu domba tovuq sohasina qiziqib boshladim. 2017-yilda boshlaganman. Shunda 2020-yilga kelib shu fermani soldik. Muhtaram shu prezidentimiz nasi bilan, yordami bilan shu bizlar shuncha sharoit berib turibdi, sharoit qilib turibdi. Viloyat hokimimiz. Tomonidan shu vaqtda 20-yilda, 2020-yilda etdik, barpo etdik. Jo'rabek Rahimov viloyat hokimimiz tomonidan ularga tashakkur aytamiz. Shu bu nima desam sizga. Hozir masalan birinchi kuni masalan kelgan vaqtimda o'zi dombakni o'zi tovuqni o'zi mana endi mana praktikam bo'yicha boshqa bilimdan xudo eng birinchi havosini eng birinchi havosini e'tibor etish kerak, ikkinchi donini yem sifatini. Endi yem sifatına kelsak yana xudoga shukur hozir biza shu 20 yildan beri man yana bak parranda bilan ishlashib kelayotirman. Vaqti oltin baliq edi. O vaqt oltin baliq edi, endi hozir endi bak narsalar o'zgardi, narsalar. Shundan man ishlashib kelayotirman. Yemlar ham masalan o'zini vaqtida masalan aytildi, aytilgan vaqtida keladi. Masalan bu do'mboq masalan agar 12 soat, 12 soat, 15 soat och qolib ketsa, tamom 100 gramm otlab ketadi-da bu. Shu hamma yem ham vaqtida keladi, masalan dori darmon ham masalan ham veterinariya o'zlarining veterinariya narsa ham narsani berib turadi-da bizlar bu. Maslahatini. Maslahatini berib kelib ko'rib ketadi-da. Shu vaqtda men endi birinchi boshlagan vaqtimda shu masalan toza boshlagan vaqtimda ko'p потеря etib o'lish soni ko'payib yurdi-da. Keyin shunda shu oltin baliq narsani bu veterinariya doktorlari shu vaqtda menga aytdi-da. Siz dedi, tovuqxonangizga kirgan vaqtda dedi, qochishni dedi, tezroq chiqib ketishni o'ylasangiz dedi, ana dedi, tovuqingiz dedi, yaxshi natmaydi dedi bu. Rivojlanmaydi dedi. Agar girib dedi, şöyle girib dedi, bemalol свободный dam olib, havo olib yursangiz dedi, ana dedi, tovuqingiz dedi, yaxshi natija olib bilasiz dedi. Chunki dedi, size yoqmagan havo nega ham yoqmaydi dedi. Juja ham yoqmaydi. Masalan, rostdan, masalan, bu ham bu tirik jonzot axir bu masalan. Eng birinchi shu havosi, eng birinchi havosi, havosini e'tibor berish kerak. Bizlar ham hamma vaqt aytib kelamiz shu narsani. Hozir masalan yana kelgan kuni masalan yana birinchi kelgan kuni 33 34 gradus aytib qo'yibmiz masalan. Hafta davomida qarshi tushirib kelaveramiz. Islom aka, endi qarang, shu yerda bir savol keldi menda. Yaxshi yemni qaysi fermaga borsak, bizani Start Rost Finish yemini berib turibdi. Bundan boshqa yem berganmisiz o'zi? Avval berganman, va. Avval. Avval berganman. Va. Aytdim bu 20-yildan bana Ya'ni shuni Xudo bersin. Ozgina bizlarga taqqoslab плюс minusini chiqarib bering. Просто bu nima uchun? Sizni xolis fikringiz bizadagi yemni ta'minotiga ta'sir etadi. Ben doğrusu aldashni uncha natimman, endi aldash bir yomon narsa bir. Endi men yaxshi yeyishimni yaxshi ko'rgan yo'q, lekin endi avval men aytdim-ku, u yerda ish boshlagan bo'lsam, bir ikki endi odamlarning gapine girib boshqa yerga o'tganman to'g'risi. Shu Oltinbog' jamoasidan emas, boshqa bir soha, boshqa bir yem nalar bilan ishlashganman. Endi ko'p gapga giribdan, baribir odamzod borki, gapga giradi baribir. Gapga giradi. Keyin men ana 2 yil boqib turdim boshqa yerda, 2 yil boqib turdim. Lekin ishonmaysiz. 50% dan balandini olmaganman, go'sht. 50% dan balandini olmaganman. Keyin ana keyin durdumdan yana shu naga qaytdim. Bak-baka qaytdim. Qani endi результат ni ko'ring deb. Allohga qasam, lekin to'g'risi 60% dan meni olganman bu. Yem. Yo'q, Go'shtni. Go'sht olganman 60% dan. U 60% dan olganimning sababi havosini endi uning ichida havosini ham yaxshi qaramanda. Agar havosini yaxshi qaramasam, go'shtni foizi tushib ketaveradi-da. Lekin 60% gacha реальный shu bak-bak narsani, shu naslli parrandadan 60% gacha olganman. Eng pasti 55% gacha men go'sht olaman. Eng pasti, eng pasti. Zo'r. Lekin qarash ham kerak, baribir havosini ham e'tibor etish kerak. Zo'r. 60% ni olganman go'sht. Yana shu hozir e'tibor bersangizlar, fermaga kirgandan men yozga tushgandek bo'ldim. Ya'ni yozda ko'chadan issiq havo bo'ladigan bo'lsa, shunday polni dezinfeksiya qilingan, yana потолок larni ham ko'rsangizlar bo'ladi. Shu yerda Islom jujani girizmasdan oldingi 3 tona muhim narsani aytib bering. Yana bugun juja yubormadingiz, yemasdan siz nima ishlatdingiz? 3 tona muhim. Eng muhimini aytib bering. Qattiq dezinfeksiya bo'ladi dezinfeksiyani baribir Hop, qattiq formalin dezinfeksiya bilan. bo'ladi. Ova, formalin bilan. Endi formalindan oldin ham jarayoni baribir bor bir 3-4 yil narsa bor endi bu. Этап i. Ova, dori darmonlari bor. Shularni dezinfeksiya etib, dum qattiq dezinfeksiya etamiz. Bo'ldi. Bu birinchisi ketdi. O, birinchisi. Ha, ikkinchisi esa shu men shu o'zim kirgan vaqtimda shudan qochib ketishni o'ylamasdik. Endi hozir to'g'ri, endi issiq o'tibdi hozir issiq. Chunki bunga issi kerak. Hidi, isi narsa bo'lmashi kerakda. Hidi narsa xlorlab masalan, shu Havosini havo tozalab. Ish qilib gapni qisqasi bir 6 yil natamiz biza bu yerda. Zo'r. Dezinfeksiyani havo o'zini masalan shu bakpak narsasida bor o'zi, veterinariyasida bor o'zi dori darmonlari, nav narsa qo'shiladigan vajlari bor. Endi biza bilib qolamiz uni. Lekin toza agar bakadonchilar borib so'rasa o'zi yozib Aytadilar. qo'yibdilar, havo yozib ham qo'yibdilar, o'zi aytib ham beradilar veterinariya doktorlari. Ha, tushunarli. Zo'r. Qattiq dezinfeksiya Xo'p, qilamiz. Keyingi savolim. Isama jujjalarni ina ko'p bor, ko'p degani bor, ko'p 500 dan adashim. Ko'p 500 bor. Ko'p 500 bor, Ross 308 bor. Ha, Ross 308. Ko'pincha Ross 308 boqasizmi yo ko'p boqasizmi? Ross 308. 308 ang. Chunki uni kasallikka chidamliligi, keyin go'shtni sifatli berishi Yaxshi. Effektini men Zo'r, ko'rdim avval. Zo'r. Zo'r. Xo'p. O'rtacha necha kun boqasiz hozir bir jo'jani? O'rtacha boqish bor-ku. 38. 38 ang. 38 avval, 38. Shu biz endi ko'p videoda 35 deb aytamiz. Uni 35 deb aytishimiz sababi, yanki navbat naslli parrandadan olgan ma'lumotlarimiz bo'yicha ratsion 35 kunlik tuzilgan. Ya'ni 38 kun boqsangiz вес beradi, to'g'rimi? 35 kundan beradi вес. Endi men siz aytdingiz-ku, плюс минус deb o'rtacha deganda 38. Endi masalan 9000 tovuqni masalan baribir bir kunda sotib bo'lmaydi-ku. 2 kunda shunda masalan ba'zi 36 yo vaqt 35 kundan ochib beraman. Yo vaqt 37 kundan ochib beramiz. Nega qarabdan shu bozorni narsani qarab. Lekin 35 kunda tayyor bo'ladi bular, xudo xohlasa. Xo'p, примерно nechalik yem berib tursiz Islom bular hozir? Yani birisi ichani yeydi. Ben 4 kilo yem berib, 2 kilo 350, 2 kilo 400 ne alaman. Na, yana bir jihati bor Islom aka, qarang. Shu 4 kilo deb biza aytganmiz-ku o'rtachani. Aniq matematika bilan berasiz axir, to'g'rimi? Avan как положено, как Как положено. положено. Как Yem. положено matematika var. Demak, shu yerni e'tiborli bo'lasizlar. 400 gram, başta 400 gram bu start, 1 kilo 200 roz. Ondan keyin aylanı o'zi so'yilsa finish. Finish. Ava, finish. Men bu ma'lumotlarni avval berib o'tganman, lekin uni men ma'lumotni navbat naslli parrandadan olib, boqilish ratsioni bo'yicha berganman. Bugungi ma'lumotlarimizda Islom ham реальный boqib, tatbiq qilib turgan ma'lumotlarni sizlarga berib turibdi. Xo'p, keyingi savolim Islom aka, Ava. hammaga qiziq. Nechun bo'lib qo'ysiz bu yerni? Shuni ham tushuntirib Endi bering. gazdan ekonomiyasi uchun. Hozir masalan bu kichkina-ku. Endi uni ochib qo'ysam ham gaz qizdirib biladi shundan atari расход ko'payib ketadi. Qarshi etap-etap ochib boraveramiz. Masalan, bu yerda 3 kun boqsak, keyin uni ochib beramiz. Keyin orqasi Zo'r. Plyonka ochib beramiz. Oradan keyin ketaveradi. 3 Tushunarli. Kungacha qattiq issiqlik kerakda. Yana o'zingiz ham bilib turibsiz-ku. Ava, bildim. Yoz, уже dallab ishlarim mana suv bo'ldi почти. 3 kungacha shu bir qattiq issiqlik kerak bo'ladi. Video olish ansat emas, bu like bosib, поддержка etib beringlar. Xo'p, Islom bir taklif bor, xo'p desangiz. Ava. O'zi bu yaqin 2 oylikda biza video chiqarmadik. Sabab, asosiy sabablarni aytib o'tadigan bo'lsam, birinchi zavodga borganimizni dim ko'p vaqt oldi montaji. Chunki biza zavodda bir kun davomida tushirdik. Kadr ko'p olganmiz, shuning hisobidan montajga joyladik. Endi agar xo'p desangiz, startdan rostga o'tganingizda bir kelali, yana Bo'ldi, bemalol. Rostdan finish o'tganingizda bir kelali. И topshirajak kuningiz yana bir kelali. Bo'ldi, bemalol. Именно menimcha shu sizni beradigan maslahatlaringiz bilan bizani подписчик larimizga yaxshigina bir qo'llanma yaratib beramiz. Bizlar ham tayyormiz. Buni berisha Islom ham ishini ko'rsatib beramiz va shuni o'zimda aytaman. Keyingi savolga o'tib ketamiz. Demak, bu seriyamiz chiqadi. Xudo xohlasa bir 2-3 kun ichida joylashtiramiz va izimdan startdan rostga o'tgan vaqtini, rostdan finishga va matematikalarni berib boramiz. Shu uchun videoni ko'ring, davomini обязательно kelib, именно video olib chiqaramiz. O, keyingi savolim. Demak, hozir tushunishim bo'yicha qizdirish ongsatroq. Ava, Bir dona jo'jaga necha kvadratga mo'ljallab yuborib turibsiz hozir bir jo'jaga? Bir jo'jaga 10 11. Ha. 10 11. Nega? Bir kvadratga 10-11 Ava, bir jo'jang. kvadrat, ava. Hozir bu yerni ochib berganingizda ham shunday holat Ava, bo'ladi. Shunday holat bo'ladi, ava, shunday holat bo'ladi. Demak, samonini ham tozalaysiz, havosini ham tozalaysiz. Ava. Как положено. Dum shu eng bizani eng birinchi e'tibor beradiganimiz shu ishchilar bilan havosini. Zo'r. Eng birinchi havosini necha ne tutsangiz, ya yaxshi tutsangiz, shuncha iqlim ne olasiz ekan bunda. Islom o'zi e'tibor berdim. Bundan oldin Xivada bir proyektda bordik. Isimdan dum durib bo'lmadi ag'a, to'g'risi. Video ishlaguncha shunday chiqdiqdan uya borib Telekom kiyimni almashtirib boshqa yerga ketdik. Ya'ni men hozir bu yerda buni sezmadim, to'g'risi, ochiqcha aytgan yaxshi. Bu videoda endi nima emas, ochiqchani to'g'risini aytib turibmiz. Keyin Man sizga aytdim-ku, man bir marta shu sizlarni shu Bakbak jamoasini yetkazmadi, doktorlar aytdi amma shunda. To'yxonaga kirgan vaqtimda chiqib ketmashing kerak. Shunday havo bo'ldi yani. O'zingga yoqmay chiqib ketsang, o'zi sen Bizni ham to'yxonam yoqmaydi. yoqmaydi deb aytganda, shundan keyin men shu narsaga e'tibor etib boshladim-da. Hop, havoni nechik qo'yish kerak, nechik gradus ana sizlarga lifehack bo'ldi. Просто o'zingizga yoqadigan havo etib qo'yish kerak ichini. Tozalikini, isini, haroratini. Hozir necha gradus? Hozir 33-34. Endi bu juda yangi kun shunday. Necha kun shunday bo'lib turadi? 3 kun shunday qo'yamiz, keyin etap-etap tushirib kelaveramiz. Tushirib Keyin kelasiz. 30 ha, 29 ha tushirib kelaveramiz. Hop, ko'rib turibman Islom, pushkalarni qo'yibsiz. Suvingiz avtomatik ekan, Ha, avtomatik. Yemingiz ручной berasiz. Zo'r. Zo'r. Qiyin emasmi Islom qo'lda berish? Yo'q, vana bir ikki sata berib chiqadi ishchilar. Ha, Ishchi bay. Ha, oila bor. Zo'r. Ikki sata yem berib chiqadi. Bo'ldi, Zo'r. tamom. Keyingisi pushkani nerda olamiz? Shu bakbak narsadan. O'zlarimizdan olamiz. Bo'ldi, tushunarli, zo'r. Hamma оборудование o'zi bu yerni hamma vajini qurib, stroykasini, kalvishini boshqa yerdan olganmiz, boshqa Hamma. Hamma masalan shu idishlari, suv linalari, Zo'r. ventilyator, ventilyatorlarimiz ham turibdi. Qishki ventilyatorlarimiz ham bor, yoz ventilyatorlarimiz bor. U plyonkadan vanda qo'yibmiz uni. Zo'r. Islom qarang endi, hozir svetlarga e'tibor berdim. Svet yoqib qo'yasiz. Bir eshitib qoldim, bir ma'lumotlarda o'chirib ham turish kerak svetni deb. Men 18 ta svet qo'yaman, qolgan narsani 6 tasini O'chirib qo'y. Natib o'chiraman. Kechda 2 soat o'chirib, mana bo'lib o'chiraman. Demak, 24 soat deb hisoblaydigan bo'lsak, 18 soatida svet yonadi. 6 soatini bo'lib-bo'lib o'chiradi. Bunaqa ta'sir etadi. Va bular ham dam olish kerak-ku. Ha, dam olish kerak. Bular ham masalan. Ha, bo'ldi. Ana, demak, tovuqlarning asosiy dam olishi uchun 6 soat mobaynida svet o'chiriladi. 18 soat, bir sutkani 18 soatida svet yonib turadi. Havo haroratini qat'iy nazorat etish kerak lekin. Dum qat'iy nazorat etish kerak. Ayniqsa birinchi tushgan 3 kuni. Uni ham asosiy sabab bor. Bularda instinkt bor, opasi yo'q. Inkubatorda ochilgan. Bu yerga kelib moslashib ketish uchun bir xil haroratda turishi o'ta muhim hisoblanadi. Yana bular уже yem yeyapti. Bular o'zi azonda chiqqan jo'jalar bular. Bir kunlik ham emas hali, bir 4-5 soatlik jo'jalar уже yem yeyapti. Bularning instinkti bor o'zida yem yeyish, ya'ni shunday nasl. Xo'p. Yaxshi, keyingisi Islom bizani YouTube videolarimizni ko'rib borasiz ekan. Yo'q. Nechik Instagramdagi va YouTube'da qo'yib boradigan materiallarimizda nechik videolar bo'lib turibdi, navdir oldingizmi, navdir ma'lumot sizga foydali bo'lib turibmi, o'shalar fikrini. Urgan yerlarim ham bor, baribir bor. Urgan baribir hali ham bizlar ham 100% emasmiz. Urgan yerlarim ham bor. Ko'rib, men damda ko'rib boraman, chunki men sohamku, to'g'richilik shu sizlarni ko'rib boraman shu. Bizani YouTube'dan obuna bo'lish tavsiya etasizmi? Конечно, bak, masalan obuna bo'lsa, tushunmagan yerini masalan balkim sizga ko'rsatib berasizlar masalan. Tushundim. Yana bir fermaga borsangizda u balkim mendan yaxshiroq boshqacha narsalarni aytar. Islom qarang, biza bir video oldik. 100 jo'ja boqish bo'yicha video oldik. 100 dona jo'jani boqish. Necha so'm расход degani o't video aytganmiz. Hozir yana ko'p ko'raman, men o'zimdan ham so'raydi, jo'ralarim bor, shunning fermasi bor yoki shunning hududi bor, odam aytadi. Ey men ham boqsam bo'ladimi deydi, keyin aytsangiz ikkilanib qoladi. Uy uchun deylik, bir uyinda joyi bor, 100 jo'ja boqisha. Maslahat berasizmi, bermaysizmi boqishsin? 100 jo'ja, 100 jo'ja, 100 jo'jadan boshlab. Конечно, buni prezidentimiz ham aytgan-ku, tovuq boqinglar, tovuq boqinglar deb masalan prezidentimiz aytgan-ku, masalan, 100 ni boqsa baribir uyini ozgina bo'lsa ham narsa deyadi baribir. Go'shtini satsa bo'ladi. Satsa baribir. Конечно, bekor yurgandan yaxshi-ku baribir. Million marta yaxshi. Demak, sizlar uchun biza ko'p aytib kelamiz. O'zi aslida YouTube'imizdan maqsadli videolari именно. Bu boquvchilar uchun emas o'zi, qisman shu uchun. Foydalilik darajasi ishi ozgina pulim bor, nishasam bo'ladi. Men ham bir boqib ko'rsammi deb yurganlar uchun mana o'zi. Shu uchun ham markazimiz tashkillashtirilgan. Markazda hamma xodim bor. Bu bo'yicha maslahat berish bo'yicha. Xo'p, keyingisi Islom aka, endi bizada hozir go'sht narxida ko'pincha o'ynash bo'ladi, ya'ni tushib ketadi, chiqib ketadi, boshqa bo'ladi. Ko'p yoziladigan savollardan biri. Yem qimmat dedi. Juja qimmat dedi. Boqishda dedi, foyda qolmaydi dedi. Nechik qaraysiz bu fikra? Ya'ni bu fikr isbotini topmagan. Men görmədimki, hali bak-bakdan cücə alıb baxıb durub, bo'ldi, to'xtatib bakımman degan odamni görmədim. Bəlkə var da görmədik. Özlərimizi klientlarni yaxshi tanıymiz, gaplashib turamiz, maslahat so'raydilar, aytamiz, o'zlari maslahat beradilar. Masalan, oxirgi marta kasalliklarni ko'proq qo'yinglar dedi. Biz hozir rubrika aytganmiz. Haftada bir marta kasalliklarga rubrika chiqadi. Ya'ni masalan, oxirgi marta Newcastle chiqdi, to'g'rimi? Undan oldin Bronxit. Ava, shuni chiqarib boramiz da. Nechik qaraysiz? O'zi boqib nechik zararga Bu girish. endi zararga kirish ketmaslik, aytdim-ku, avvalo endi Xudo biladidan, havosini yaxshi qarab, havosini yaxshi qarasangiz, потеря shunchalik oz bo'ladi, и narsa ko'payadi endi bu. Narsa вес olish yaxshi bo'ladi. Endi baho masalasiga kelsak, u masalan go'shtning baho masalasiga kelsak, uni talabdan kelib chiqadi-da. Masalan, na ko'payib ketsa, shu tovuq masalan ko'payib ketsa, bozorda talab azayib qolsa, ana savdodan kelib chiqadi-da u. Shuning uchun baho tushib ketadi. Ham baho bir xil o'tirmaydi-ku, masalan baho yo vaqtda chiqadi, yo vaqtda tushadi. Shunday holat bo'lganmi sizda Islom aka? Ya'ni boqdingiz, go'sht narxi bir 25 ming bo'lib turadi. 30-35 ming bo'lib bir jonli foyda qolib bergan vaqt bo'lganmi? Bo'lgan. Bo'lib turadi. Bo'lgan. Demak, do'stlar, hamma ishda bor. Bo'lgan. Ba'zi vaqtda go'sht narxi tushadi, chiqadi. Endi Islom aka bizlar aytadilar. To'g'ri kelamiz masalan. Ey deydi, jujani arzonroq qo'yinglar deydi. Xo'p, jujani bilasiz, jujani tuxumi Samarqanddan keladi. Narxni biza belgilamaymiz. Biza inkubatorni расход ini qo'yib juja sotamiz. Keyin go'shtdan deydi, arzonlatsa deydi, go'shtdan narxini bir balandroq etib qo'yinglar deydi. U narxlar imindan eshitib tursa bizlarga bog'liq emas. Lekin bir narsa eshitganman, men o'zim opam ham, akam ham broiler fabrikada ishlagan. O'zlarimiz ham boqqanmiz. Lekin biza индюк boqqanmiz. Ha, endi. Индюк boqqanmiz. Opam ko'p aytar edi. 7 xazinani biri tovuq bo'lsa der edi. Yedi xazinani biri. Ava, shunday. Doğru, Ava. doğru. Demak, bu ham boqishimiz ha, chalin daraja mehribon sizlarga. Tuning bir klientimiz keldi Islom aka To'rtko'ldan. Shunday zo'rab tushuntirib berdi. Shu dedi, juja dedi. Balangga nechik qarangning qarasang dedi. Balangga dedi. Qarasan ovqatini berasan, suvini berasan, yosh balangga dedi. Shunday qarasang dedi, zo'r natija beradi dedi. Bizlar shunday qaraymiz. Shunday. Bizlar shunday qaraymiz. Bolangiz deydi, to'g'ri? Bolaga qaraymiz, bolaning bari tushishini bu. Mehr bilan eng birinchi narsa shu aytganingiz mehr. Shunday, Mehr bilan- go'shtini tozalaymiz bolani, Shu. ishtahani almashtiradi, Shu, shunday ovqatini beradi tez-tez. Shu mehr bilan ish qilib, yana aytganimdek qochib chiqib ketishni o'ylamasangiz bo'ldi. Shundan Yaxshi ko'rib aytishdi. Tovuqxonadan tezroq chiqishni o'ylasangiz, o'zi na jujangiz shunalik shu. 30 yaqiningizdan shu gap chiqadi. Zo'r. Yo'q, shunday jujalari Xudobek. Bugünkü gramlar ham yaxshi o'xshaydi. Ha, bir 50 bordi bular. Men endi o'lchab ko'rmadimda. 45 50 bordi. 45-50 bor, ha, zo'r. 45 men lekin o'lchab ko'rmadim. Jujalarimiz 45-50 gram. Qarab o'tamiz bo'lmasa sal surilib. Mah, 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 mah. Mah, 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 mah. Oyoq yerdan. Olaverish. Tabiiy chiqadi, Bahrambek. Oy, qarab. Aqlo turdirmadim bunga dafa ya. Ha, shu qapdan. Shu qapdan qarab. Ha. Dumlagan baribir. Nima o'zi bu? Penaflex. Penaflex tutmaydi. Yaxshi. Bosaverasizmi? Masalan, davom, masalan. Xo'p. Demak, shu bilan bugungi YouTube videomiz taxminan 20-25 minut bo'ldi. Vaqtingizni ayaming ko'rganingiz uchun rahmat. Like, подписка bosib qo'yish yoddan chiqmasin. Bizani Bakpak parandachilik markazimiz tomonidan Isloma arzimasam, demak, ichida formamiz, futbolkalarimiz bor. Sizga bizani firmamizga kirizganingiz uchun va bizlarga sharoit yaratib berganingiz uchun sizga rahmat aytamiz. Ishlaringizni omadini bersin. Rahmat. Xudo xolasa, Islomon bilan. Kamida 4 videomiz chiqadi. Shuning uchun ko'rib, e'tiborli bo'lib, подписка bosib, like bosib turasiz. Asa Isloma sizga kattakon Ishingiz rahmat. Omad, zamoningiz omad, ishlaringizda. Salomat bo'ling. Rahmat.